Mani makiyaj videoyimni ko'rmagan qizlarni ahvoli mana shunaqa bo'ladi. Shuning uchun kelinglar, лучше mani makiyajlarimni ko'rib, yaxshigina bo'yanishni o'rganamiz. Bilasizlar, man tabiiy makiyajni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun birinchi bo'lib Shea Butter baza olib va CC krem suraman. Bu shunaqa прозрачный turadi, легкий, yuzingizga hech nima yo'qday, даже izi qolmaydi. Keyin qoshlarimni просто так taradim, chunki o'zi xuddi terilganday, lekin termaganman qoshlarimni. Keyin румяшка surib va Dior highlighter surdim. Buni qaranglar, уже yuzim avtomatически свежий bo'ldi. Keyin ko'p kishi "Kiprigingiz наращка mi?" deydi. Yo'q, o'zimni kipriklarim uzun uzun, kabaret tush qilganimdan keyin вообще uzun bo'ladi. Buni qaranglar, вообще четкий, даже наращка ham kerak emas. Дальше ko'p kishi "Labingizga nima surasiz?" deyishadi. Ho'y, labimga 3 tonna narsa suraman. Ketdi. Birinchi bo'lib Lily Kay, keyin Prorens qalam olaman, uni ham ichlarini to'ldiraman labimni в millimetr в подарок qilib. Keyin mana shunaqa pomada olganman, бежевый, 01, qayerdan olganim esimda yo'q, lekin bu вообще defitsit pomada, topsalaringizlar, shunaqa rangdan topinglar. Keyin Lux Visagedan shunaqa необычный блеск sotib oldim, вообще ham arzon, do'stlar, ham shunaqa сиять qiladi. Buni qaranglar, вообще четкий, как будто бы botoks qilganday. Keyin Kiko блеск ni olib, ustidan suraman, bu вообще yaltiratadi. Do'stlar, mana har kunlik makiyajim shu, sizlar ham qilib ko'ringlar.